qomatingizni ideal holatga keltirmoqchimisiz? Befoyda marafonlardan va qiyin dietalardan charchadingizmi? Nazoratsiz marafonlar joningizga tegmadimi? Keling siz bilan sog'lom va mukammal tarzda ozamiz. Buning uchun siz mana aynan mana shu videomga like bosingiz, kommentariyada shunchaki plus belgisini qoldirishingizni o'zi yetadi. Men sizga aloqaga chiqaman va qanday ozish yo'llari borligini albatta o'rgataman.